Boshlang'ich sinf ustozlari uchun ajoyib yangilik. Qish mavsumi davom etadi. Fevral oyi uchun kerak bo'ladigan barcha materiallar siz uchun tayyor. Har bir fan uchun tayyor slaydlar, ochiq dars ishlanmalari va ssenariylar, tezislar va metodik tavsiyalar, ota-onalar bilan ishlash bo'yicha maslahatlar, to'garak va sinf rahbarlik hujjatlari, iqtidorli va bo'sh o'zlashtiruvchi o'quvchilar bilan ishlash yo'llari. Birinchi sinflar uchun Alifbe bayrami ssenariysi. To'rtinchi sinflar uchun maktabga tayyorlov kursi. Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludiga bag'ishlangan tadbir ssenariylari kichik olimpiada o'tkazish tartibigacha tayyor. Fanlar bo'yicha mashq daftari yechimlari ham kiritilgan. Audio va video materiallar, tarqatmalar va ko'rgazmalar. Yangi metodlar, energizerlar, quvnoq daqiqalar. Siz esa vaqtingizni faqat o'quvchilaringiz uchun bag'ishlaysiz. Sifat bizdan, tanlov sizdan.